Assalomu alaykum. Har bir jamoada nizo va stress bo'ladi va ular o'sha ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish davomida hosil vujudga keladi. Buning asosiy sabablari va turlari albatta mavjud bo'ladi. Mana shu jarayonni boshqarish muhim ahamiyat kasb etadi. Masalan, ta'lim tizimi uchun bu juda katta ahamiyatga ega bo'lgan bir muammodir. Xo'p, endi nizolarning qanday turlari bo'lishi mumkin va ular nima sababdan vujudga kelishi mumkin? Birinchi holda endi o'sha ish xodimlar, ishchi xodimlarning o'sha psixologik shakllanishganligi va ularning o'sha psixologik o'sha yondashuvlari hisobidan paydo bo'ladi. Masalan, deylik, manmanlik hisobidan paydo bo'lishi mumkin. Öz özünü üstün kuyuş hesabıdan payda buluş mümkün. Şimdi asosiy ko'rib chiqadigan mesela savollarımız bu nizo ve onun sebepleri, turları, nizolarını boşkarış ve bartaraf etiş yolları, nizonun oqibatları, stres ve onun sebepleri, stresini boşkarış. Tashkilot yoki korxonada kelishmovchiliklarning derecelere, ruhi zarbaning tabiatı. Birinchi savolga ko'rib chiqmoqchi bo'lsak, nizo va uning sabablari va turlari. Korxonalarda xodim har xil bilan farqlan, har xilligi bilan farqlan. Ular turli psixologik nima xususiyatlarga ega va nisbatan o'zlari ishtirok etgan vaziyatni har xil qabul qiladi va ular bo'yicha turli xildagi xulosalarga kelishadi. Vaziyatni qabul qilish va ular bo'yicha xulosalar ko'p hollarda bir-birlari bilan kelishmaydigan xodimlar bo'ladi. Odatda bunday xodimlar ya'ni ichki tuyg'ular va ishbilarmonlik yoki ishni bilish darajasi bilan bir-biridan farq qilishlarini bir-biriga nima qiladi? Qiyoslaydi. Bunday kelishmovchiliklar haqiqatda ham nizolarni keltirib chiqaradi. Ikkinchi yoki undan ortiq, ikki yoki undan tomonlar bir-birlari bilan roziliklarini yo'qligi har bir jamiyatda noroziliklarga olib keladi va stress nizolarga paydo nizolarni paydo qiladi. To'qnashuvlarni boshqarish albatta jamiyatda ya'ni ba'zi tashkilotlarda guruh-guruhga bo'linib guruhlar paydo bo'ladi. Natijada to'qnashuvlar bu guruhlar o'rtasida to'qnashuvlar paydo bo'ladi. Albatta boshqaruvchi rahbar bu to'qnashuvlarni bartaraf qilishi, o'z vaqtida bartaraf qilishi lozim. Va har bir tashkilotdagi psixologlar bu masalalar bo'yicha davomli ravishda ishlashlari lozim bo'ladi. Xo'p, endi boshqaruv jarayonida nizo qanday bo'lishi mumkin va bu nizolarni qanday bartaraf qilish mumkin? Boshqaruv jarayonida nizo bu rahbar, ishchi, xizmatchilar yoki boshqa xizmat mutaxassislar o'rtasida muayyan masalalarni hal qilish jarayonlarida bir-biri bilan yechimga kelib olmaganligi tufayli vujudga keladigan vaziyat, holatlar hisoblanadi. Ishlab chiqarishda nizoli vaziyatlar turli sabablarga ko'ra vujudga kelishi mumkin. Masalan, deylik, ulardan biri mehnatni tashkil qilishdagi kamchiliklar. Qanday kamchiliklar bo'lishi mumkin? Endi o'sha mehnat bilan bog'liq vazifalarning turli xildagilari bo'lishi mumkin. Masalan, ba'zi vazifalar ozgina yengil vazifalar hisoblanadi, ba'zilari esa juda murakkab va og'ir vazifalar bo'ladi. Mana shunday xususiyatga ega bo'lgan vazifalarni taqsimlash jarayonida ishchilar yoki mutaxassislar o'rtasida nima paydo bo'ladi? Nizolar paydo bo'ladi. Nima uchun? Nima uchun menga nisbatan yengil vazifa berildi va menga nima uchun nisbatan murakkab vazifa beriladi? Shunday nizolar paydo bo'ladi. Haq to'lash masalasidagi nizolar bo'lishi mumkin. Haq to'lashda haqiqatda ham o'sha xodimlar, mutaxassislar o'rtasida kategoriyalarga bo'lib, ularning o'sha stajlari va o'sha ish sifati bevosita e'tiborga olinadi.
Yaman mehnat şaroitleri hem bu turkumga kiradi. Yaman mehnat şaroitleri demek işçi joyida yaxshi şaroitler. Yaxshi texnologik misol texnika va texnologik texnik va texnologik jihozlar bilan ta'minlanmaganligi bu yomon mehnat sharoitlarini bildiradi. Keyingisi mehnat haqidagi qonunlarning buzilishi. Endi bizda hammamizga ma'lumki mehnat kodeksi mavjud O'zbekistonda har bir korxona va tashkilot mehnat kodeksiga asoslangan holda o'z faoliyatini olib boradi. Bu holatlarda endi ishlab chiqarishdagi beradigan ba'zi travmalar hosil bo'lishi, ishlab chiqarish jarayonida bo'ladigan misol qonunlarni, misol ya'ni texnik qonunlarni buzilishi, ish vaqtini misol to'g'ri belgilanmanligi va hokazo. Rahbarlikning yoki rahbarning bevosita saviyasizligi. Endi saviya nima bilan hisoblanadi? Tajriba bilan hisoblanadi. Har bir mutaxassis, har bir oliygohni bitirgan mutaxassis muayyan oliygohni bitirayotgan paytda muayyan tajribaga ega bo'ladi. Lekin kerakli tajribaga, saviyaga ega bo'lmaydi. Bu saviya va tajriba vaqt bilan nima shakllantiriladi. O'sha uchun ham saviyani yuksaltirish, jamiyatni o'rganish va ishlab chiqarish jarayonida uzluksiz ravishda qatnash natijasida vujudga keladi. Endi o'zaro munosabatlar madaniyatining past saviyasi bu albatta kollektivdagi hamjihatlikni tashkil qilishda bilan bevosita bog'liq. Jamoa a'zolari orasidagi nizolarning asosiy sababi mana birinchi nimaga men aytib o'tdim, hammalaringizga ma'lum. Ko'pgina xodimlarda manmanlik, qaysarlik holatlari bo'ladi. Va keyin resurslarni taqsimlashda adolatsizlik paydo bo'ladi. Vazifalarning o'zaro bog'liqligi va maqsadlardagi har xillik, ya'ni maqsadlarning bir yo'nalishga qaratilmaganligi, erkinlik, mustaqillik va o'zaro kadrlar